Gele. Oo, tuğuyat. Tyson'da kızı tuğuyat. Doğalıza tukumda çocuklarımız. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli jigarlar, sog'-salomatmisizlar, charchamasdan hayitlarni o'tkizib, dam olish kunlaringiz yaxshi o'tyaptimi? Jaz, kommentariyalarda telefon qilib ham parandalaringizni ko'rsatmay qo'ydingiz, deydi. Endi ha, deb bitta tovuqni ko'rsatib olmaymiz-da, endi desak, bizga qiziq ko'rsatinglar degan uchun, ya'ni talablarga binoan qisqagina video qilamiz, hurmatli jigarlar. Mana ikkita karis makonimizga ha, bittasini soyib yubordik. 3ta karis bor edi, eslasangizlar. Bittasini soyib yubordik. Qorni orib qoldi-da, ukol qilsak ham tuzalmadi. Mana u xorazimizni zotini manaqa deb aytib bo'lmaydi, chunki gibrid bu. Ammo o'ta qattiq narsa bu ham. Endi mana mollarda ham sementalga boshqa narsa unaqa qilib gibrid qilyapti, o'sha gibridlar zo'r chiqyapti lekin. O'shaning uchun biz ham karisga mana shu gibrid xorazni olib kelganmiz. Bu cho'ja tulakka qo'yganmiz. Bular bittasi u narigisi tug'yapti. Lekin cho'jalarga mana karis xoraz olib kelganmiz, tulak olib kelganmiz. Hozir xudo xolisa sizlarga ko'rsatamiz. Mana mana shu hozir ikkalasiniga mana shu bitta xorazni qo'shganmiz. Endi telefonda qanaqa ko'rinyapti, xoraz ham o'ta bo'ydor. Mana hurmatli jigarlar, mana shu karisga mana Tyson'ning qizi. Bular ham aralash chiqqan. U nemetskiy shamo bor. Endi quyoshda qanaqa ko'rinyapti sizlarga, bilmayman. Mana. Mana nemisimiz. Hozir oralatib tug'ishyapti, qaysinisi tug'yapti, qaysinisi tug'mayapti, bilib bo'lmayapti, lekin aniq o'na shu birinchidagi sari makon tug'yapti, o'na shu ana. Ash qo'qinib ketgan, u yugurib ketayotgan tug'yapti aniq. Mana shu xorazdan bola olyapmiz. Hozir ikki partiya bostirib qo'ydik. Mana. Bir qatta o'zimiz bostirib olaylik, keyin so'raganlarga beramiz dedik. Hozir chiyillagan cho'ja, xashaki cho'ja o'zimizni qoramakan. Xashakilardan yengillatdim. Ammo xoraz oq oyoq, o'zi tim qora tula. Zo'r narsalarga. Bedalarda bug'doy yalashtirib chashib qo'ydik, chiqqanicha chiqdi. Endi xudo xohlasa kamiki o'sdi bo'lsa, endi kuzda to'g'rilaymiz. Mana shu xorazdan bola olyapmiz xudo xohlasa. Tuxum so'raganlar ham bo'ldi, rosa hozircha o'zimiz bir qatar bostirib qo'yaylik dedik. Cho'jasidan ham beraveramiz xudo xohlasa. Mana. Ash qora kinona. Mana u nariga qarab ketayotgan sariqni bittasi o'sha Tyson'ni qizlari. Mana ikkita to'qrog'i bitta sariq, keyin mana ular bitta zot. Mana u haligi nemetskiy shamo mana. Buni obunachilarimiz biladi buni. Menga 3 kunlik cho'jani podargaga kelgan, mana vahimchalik bo'ldi. Lekin buni bo'yi pastroq, lekin narigilar bo'ydor nihoyatda o'zim. Eski runolarim. Hammasi cho'ja bular. Oqray. Bir pasta bir-birini setkalab boradi-da. Hayde Muhammad tushib. Urushib ketadi hozir. Qon edi yana. Cho'pay bilan emas, qo'l bilan hayde edi. Yo'q. Och keta. Xorazni ham rosa ko'ziga qon to'lgandi. Biz urushtirmaymiz, bilasizlar. Biz emas, kerilib yursa, ha? Yuring, kiringlar, boringlar. Ha. Kiringlar. Haydab keling.
Salkında görelim. Kısqası toza toza narsalardan ozginagina qilib zot qilib qo'yganman mana. Hammasi toza narsalar. Haydi, haydi. Kiringlar. Ha, eski ko'p qizlarda. Bular eski ko'p qizlar. Ana. Ona yechalasini qo'yib bersa bir-birini yeb yuboradi. Yerta bilan qo'limni bu qizg'anib mana qo'limni cho'q qo'rishgan. Endi jigarlar kimdakim o'rda ishqvozlar uchun mana bilmadim bir 30 tami 40 tami tuxumni ustida yotibdi mana. Mana. Nechta tuxum bor buni bilmaymiz. O'zlari tug'ib yotgan. Ochsa sotiladi bu ham. Endi yaqinda bostirdik. Bular 40 kunda ochadi. Buni qazi zotdan tarqatganini ko'rsataman. Oo, banyaga boradigan bo'lib ketibsizlar-u. Mana hashakidan ikkita qoldirdim. Har zamonda dakanni qo'shib turibman. Mana shu ikkovdan ochirib olamiz. Shu o'zimizni tog'imni bolalaridan. Mana. Mana shu oq xo'roz, ashindan zot. Ördəyi qonaqqa çıxanı kim görür mənə? Çıxadı. Bu indis gördələr çıxarkən qonaqqa. Rasa tuğuşdu. Yəni hazırca mənə bu qara toq tuğuyar. Mən bəttə yox. Mənə şu zotda. Bazı bir 6 kilo mu 7 kilo mu var bu xuras. Bu zaman makyonlar hazırken makyon olmaz. Kichkina bo'ladilar oldi. Qissasi bitta o'rdak bostirdi hozircha. Beramiz, so'raganlar yaxshi. Jigarlar, qo'zilarimiz ham zo'r bo'lib qoldi. Junini sartarosh bo'lsa kerak, ichi notek hisob qo'ydik. Mana. Ikkalasi ham sog'liq turdi. Bular 3 ta edi. Uchovi ham sog'liq turdi, chunki qo'chqarni ham o'zim bilardim. Tog'om qo'ylar edi. Qora qo'chqor edi. Tikka dumba qaranglar tur shuni. Mana. Sog'liq qo'zilar. Mana Edilbay. Mana tog'om haqiqiy oppoq degan qo'yini bolasi. Mashna qani endi qo'llarga o'tamiz. Mana. Indigilarimiz ham barakasi o'z chiqib ketdi. Mana. Qaylangan nima yo'q. Ha, yotibdi-ku. Mana monga dakan tuxumini bostirdik, yotibdi. Ha. U nariga aylangan chiqib kira olmayapti joyiga. Muhammad sub. Hozir joyiga yotkizib qo'yamiz. Mana shu nasha. Birinchi yotgan. Boring joyingizga. O'zingiz joyingizga boring. Boring. Mana tug'ishyapti rasa. Bu individ tuxumlari, bu bostirilmagan. Yo'q, bittadan yotinglar, bittadan. Mana mana shu yotsa. O'zining joyiga o'zi yotadi. Sen bor anaqa. Bular ham qizg'anchiq bo'ladi-da. Ko'ra olmayapti shu bolochi ekanini. O'zingni ham och. Bari qo'l. O'tganligi cho'jadan ikkita qo'ygan edi. Mana momo. Mo aniq cho'ja. Bittasi ona bo'lsa kerak orqadagisi. Ana shunaqa gaplar. Hurmatli jigarlar. Dakanlarni bostirib qo'ydik. Dakan tuxumlarini to'g'riroq. Bunda ham bor edi, bir 20 tadan oshiqroq bor bunda ham. Chiqib qaytib kira olmadi, taxta to'sib qo'ydi. Har zamon aylangan chiqadi-da bular. Yo'qol. Kelish ko'ringlar. Shu, bugun hozircha yangiliklar shu. Hurmatli jigarlar, kuzatishda davom etamiz.
Sağ boyla, salamat boyla. Ha, umra haç seferlerimiz devam et yaptı. 1.050 dolardan. Bak hala zekim de kim varam anısa. Tezlaş var oraylar. Çünkü yakında katta haçı ki tazalı başlanadı. Umra tuttu. O şimdi geçe boramadı gelet tezra şaşılı var iler. Kim benden borsa da aynen.